Faxriddin aka. Qani, jim turinglar hammanglar. Man doim havas qilganman sizga. Manimcha, ishdan haydab to'g'ri qildingiz mani. Yuzingizni ko'p yerga qaratdim. Siz haqiqiy legendasiz. Chichqoq. Sizdan ko'p narsa o'rgandim, to'g'risi. Ancha o'sdim. Lekin endi man boradigan joyim aniq. Chunki siz boshqa paqiy tigr emassiz. Siz paqiy cho'choqsiz. Tivar. Man sandagi mol, sassiq manjalaqa odam hali uchratmadim. Ayniqsa ishxonang, ishxonangdagi xodimlaring, SMMchikingga qo'shib, mana chakachilaringni ko'tingga chuqurroq qilib